Bitta olingchi. Besh qarg'a qani, besh qarg'a? Bormi ichida bittami besh qarg'a? Ha? Oling besh qarg'a. Ko'rsating. Besh qarg'a bitta. Bir palakat bola chiqdi insonga. Voshim bir. Besh qarg'ani mana колода ni центр iga solaman. Bitta barmoq qarshilab. Hop. Qarang. Besh qarg'a shummolarni hayron qoldiradi. Shunday itarib yuboringda. Ha. Qarang, daman cho'ntagiga solib turadi, ha? Ko'rsataman mana. 1, 2, ikkita to'r bor. Dama qayerda hozir? Dama cho'ntagida. Cho'ntagimda emas, dama mana. Yo'q. Endi sanaymiz. 1, 2, 3. Uchta karta, to'g'rimi? Aha. Hozir dama лишний turibdi. Damani ontarib qo'yaman. Yana turibdi. Yo'q. Manadan bugun Smart Food'damiz. Bizni yana qayerda ko'rishni xohlaysiz? Shumbolar bilan birgamiz.